Do'stlar, men bu syomkani kimdirdi aybini qidirish uchun olmayapman. Paxtazorlarda paxta terilmay qolib ketgan umuman. Mana ko'ringlar, lekin joyini ham aytmayman, chunki joyini aytadigan bo'lsam kimgadir gap tegib qoladi. Yomg'irda yog'mayotgani ham balkim yaxshilikka bo'lgandir. Bu bizning oq oltinimizda buni yig'ib olish kerak. Bu bitta ikkita yomg'irdan keyin bu qancha ming gektarlar yotibdi mana. Agar kerak emas bo'lsa, xalqqa chaqirib berib yuborish kerak, terib olsin, kimdir foydalanadi-yu, bekor bitta ikkita yomg'irdan keyin bu chirib ketadi, o'zi musurga aylanib qoladi. Shu joyda rahbariyatlari iltimos qilardan. Yana bir marta aytyapman, ayblaringni qidirmoqchi emasman. Prosta oq oltin hammamiznik-yu, ertaga paxtamiz ko'p bo'lsa, kiyim arzon bo'ladi, boshqa narsa arzon bo'ladi. Bu qancha mehnat yotibdi buni tagida, qancha suvlar ichilgan, dorilar sepilgan, nimadirlar bo'lganda endi xarajati rosa katta bo'lsa kerak, buni paxta ekib yurganlar yaxshi biladi. Buni iltimos terib olaylik, tez kunda terib olaylik.